Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Samvel Babayan Eron klubiga qarshi bahsda 2 futbolchimiz o'ynamaydi. Sababi matbuot anjumanidan fikrlar. Chempionlar ligasi 3-turdan o'rin olgan Nabuxor Nasachi Mozandaron bahsi bo'lib o'tadi. Mazkur bellashuvdan oldin Lochinlar bosh murabbiyi Samvel Babayan matbuot anjumanida o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. O'zbekiston kubogiga yarim finalda og'ir o'yin o'tkazdik. Ko'p emotsiya, ko'p kuch sarflashga majbur bo'ldik. Yigitlar yaxshi o'yin o'tkazdi, ammo bu futbol va unda doim g'alaba qozona olmaysiz. Bizni oldinda o'ta muhim o'yin kutib turibdi. Muxlislar uchun chiroyli futbol taqdim etamiz degan umiddaman. Eron klubiga qarshi bahs oldidan 2 futbolchimiz jarohat sabab ishtirok eta olmaydi. Ular Toma Tabatadze va Yovan Jokic. Shunga qaramay tarkibimizda bu futbolchilarning o'rnini to'ldira oladigan futbolchilar mavjud. Raqibimiz pressingda yaxshi ishlaydi, pozitsion hujumlarda ham faol harakat qilishga guvoh bo'ldik. Jamoamiz ishonchli o'ynashga va g'alaba qozonishga intiladi. Bor kuchimiz bilan to'p tepishimiz talab etiladi. Muxlislarimizga bizni qo'llab-quvvatlayotgani uchun minnatdorchilik izhor etaman. Ularga ham biz bilan bo'lishlariga va ular uchun 3 ochkoni qo'lga kiritishimizga ishonaman dedi mutaxassis. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semirmoqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Evra, keling inson bo'lib qolaylik. Monako, Juventus va Manchester United klublarining sobiq yarim himoyachisi Patris Evra yaqin sharqdagi voqealar haqida gapirdi. U barcha urushayotgan tomonlarni insoniylikka chaqirdi. Dunyoda hech narsa bo'lmayotgandek ko'rinishda davom etish va buni sezmaslik qiyin. O'lim, og'riq, nafrat, adolatsizlik, g'azab, lekin umidga ishongim keladi. Men hammani insoniylikka chaqirmoqchiman. Keling inson bo'lib qolaylik va eng yaxshisiga ishonamiz dedi Evra ETI Sport Press bilan suhbatda. Eslatib o'tamiz, yaqin sharqdagi mojaro Yevropa futboliga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilmagan bo'lsa-da, Yevropada o'ynayotgan futbolchilarning turli baholariga sabab bo'lmoqda. Timur Kapadze, futbolchilarimiz yoshlik qilishdi. Superliganing 22-chi turdan o'rin olgan Olimpik bunyodkor uchrashuvidan keyin mezbonlar bosh murabbiyi Timur Kapadze o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Bunyodkorni yaxshi o'rganib chiqdik. Birinchi bo'limda futbolchilar yaxshi harakat qilishdi. Bunda qizil kartochka qo'l keldi deyish mumkin. Afsuski, vaziyatlarimizni golga aylantira olmadik. Qaldirg'ochlar esa 10 kishi bo'lib ham iroda ko'rsatishdi. Bugun g'alabadan qo'ldan chiqardi. Yigitlar yoshlik qilishdi. 1-0 qaltis hisob sanaladi. Vaziyatni bu darajaga olib kelmasligimiz kerak edi. Ammo bu futbol va shunisi bilan qiziq. Charchoq alomatlari bor, biroq futbolchilar yaxshi o'yin ko'rsatishdi. Imkoniyatlarni golga aylantirganimizda vaziyat boshqacha bo'lar edi. Barchasi o'z qo'limizda edi, deydi Timur Kapadze. Faqatgina FIFA kullarida yig'in o'tkazyapmiz. To'g'ri, Osiyo o'yinlari bundan mustasno bo'ldi, ammo ushbu turnirda yaxshi tajriba oldik. Noyabrda foydalanmaymiz. Assotsiatsiya hamda liga bilan kelishgan holda tayyorgarlik rejasini tuzib chiqamiz, deya qo'shimcha qilgan Timur Kapadze. Bunaqasi birinchi marta. Hoffenheim hamda Eintracht o'rtasidagi bahsda 2 darvozabondan bittadan assist amalga oshirdi. Hoffenheim hamda Eintracht o'rtasidagi bahsda darvozabonlar golli uzatmalar berishdi. Bundesliganing 8-chi turi bahsining 3-chi daqiqasida Hoffenheim posboni Oliver Baumann Maximilian Bayerga golli pas berdi. 11-chi daqiqada Eintracht darvozaboni Jens Grahl Omar Marmushka golli uzatma berishga muvaffaq bo'ldi. Bunaqasi Bundesligada statistika yig'ila boshlagandan beri ilk marotaba sodir bo'ldi. Real Sociedad muxlislari Falastinni qo'llab-quvvatladi. Mallorca bilan o'yinda Real Sociedad muxlislari Falastinni qo'llab-quvvatlashdi. La Liga o'yini boshlanishidan oldin muxlislar bir nechta Falastin bayroqlarini namoyish qilishdi. O'yinning 12-chi daqiqasida muxlislar 20 ga yaqin bayroqlarni ko'rsatib, Falastinga ozodlik deya hayqirishdi. Bu qo'shiqni stadionning katta qismi qo'llab-quvvatladi. Shu fonda muxlislar tribunalardan mojaro kelib chiqdi va bu nizo xavfsizlik xizmati yordamida hal qilindi va tomoshabinlardan birini stadiondan olib chiqib ketishdi. O'yin davomida Falastin bayroqlari namoyish etildi. Bundan tashqari muxlislar Isroil qotil davlat deb hayqirishdi. Qayd etish kerakki, Real Sociedad o'z muxlislariga siyosiy pozitsiyani namoyish qilishni taqiqlamadi. 20 oktyabr kuni Osasuna muxlislari Granada bilan o'yinda ham shunday aksiya o'tkazishdi.
Ajoyib xabar. La Liga jamoasi o'zbek futbolchisini sotib olish arafasida turibdi. Transfer so'nggi bosqichda. Yaqindagina Rayo Vallecano yoshlari safida hamyurtimiz Islom Kenjaboyevning gol urgani haqida xabar bergan edik. U ayni vaqtda ispan klubida ijara asosida to'p tepmoqda. Bizga ma'lum bo'lishicha, Kenjaboyev tez orada Rayo Vallecanoning to'laqonli a'zosiga aylanadi. Bu haqda futbolchining agenti Doniyor Yusupov ma'lumot bergan. Hozirda ispan jamoasi Islomni o'z safiga qo'shib olish niyatida. Transfer masalalari yakuniy bosqichda. Kenjaboyev Rayoga o'tgandan so'ng mavsumni yaxshi o'tkazmoqda. Keyin esa jamoaning asosiy tarkibiga qo'shilish ustida ishlaymiz. Shu paytgacha hammasi rejadagidek bo'ldi. Ko'rik vaqtlari va qancha vaqtdan keyin taklif kutishimiz hozirgacha to'g'ri bo'lib chiqdi, dedi Yusupov. Ma'lumot o'rnida Islom Kenjaboyev O'zbekiston U20 terma jamoasi a'zosi va Nasaf klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Yarim himoyachi yozda Ispaniyaga yo'l olib, Rayo Vallecanoga ko'rigidan muvaffaqiyatli o'tgan va ayni paytda hamyurtimiz Rayo Vallecanoning o'rinbosarlar jamoasida o'ynamoqda. Aytib o'tganimizdek, u yangi jamoa safida allaqachon gol ham urdi. Sentyabrda 19 yoshni qarshilagan futbolchining Nasab bilan 2025 yil oxirigacha imzolagan shartnomasi bor. Agar tomonlar kelisha olsa, Madrid klubi qishda Kenjaboyevni transfer qiladi.